Mana uyim. Mana shu temirlarda тренировка ni boshlaganman. Bu uy kasr bo'lib ketardi agar o'sha qimor taklif qilgan 10 ming, 20 ming dollarlab pullarni olganimda. Lekin sudralib yursam ham shu to'g'ri yo'limda yuribman. Ishlab ham shu videolar olaman. O'zim katta brendlarga yozib ko'rganman reklama bo'yicha. Ular aytishgan, kamida 1 million obunachisi bor blogerlar bilan hamkorlik qilamiz deb. Lekin o'sha kun keladi, hali 1 million emas, 10 million bo'lganimda ularni o'zi yozadi. Har biringlar bitta tugmani bosish orqali menga katta yordam berasizlar. Shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar. Rahmat.